Bolalikdagi ikki o'rtoq ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin uchrashdi. Ulardan biri muvaffaqiyatli boy bo'lgan, ikkinchisi esa ancha achinarli holatda. Boyagi kambag'al do'st boy do'stiga qarab nolishni boshlaydi. Endi boy do'sti kambag'al o'rtog'iga yordam qilish uchun "Men sana bir ish beraman. Ya'ni mana bu tugmani beraman, knopkani uyingga olib borib qo'yasan-da, ma'lum bir vaqtda shu tugmani bossang, eshiging taqirlaydi" diplomatda pul olib berishadi. Sen shu pulni olib, yarmini o'zingga qoldir, yarmini menga ber. Voy, zo'r ekan-ku deydi. Rahmat do'stim deydi va ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin boyagi kambag'al do'st o'zini tiklab oldi, uy-joy, mashina qilgandan keyin fikrlay boshlaydi. G'alati emasmi? Nimaga men knopkani bosar ekanman, pulni u bilan bo'lishim kerak ekan deb. Unaqa o'rtog'ingiz bo'lsa, uni sherik qilib ishingizga olmang, yo bo'lmasa qarz bermang, yo'qotib qo'yasiz. Yaxshisi yaxshilikni qiling va suvga oqistirib yuboring. Shunaqa.